Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun toza joyimiz chiqibdi. Adresini yeradan bo'lsak, Chekkaparni ko'chada, toza moviy moykani orqasida. Shu yerda ikkinchi ko'chada, xudo xolasa, joyimiz kutib oladi. Joyimiz 200 kvadrat. Joyimizni ko'rib o'tirsa, Toshkent fasondi qurilgan. Aldilari fasadlari travertin sepilgan. Balkonlar ham bor. Shiferlar навес da o'ralib turibdi. Ko'rib o'tirsa, hurmatli obunachilar, aldilarimiz tashka bo'lgan. Зелёный zonalar ham bor oldinda. Gazimiz o'tgan bu yerdan. Eshiklar ham yaxshi eshik, zo'r eshiklar ham qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Oyoq kiyimlarimiz burchakka bosilgan. Ko'rib o'tirsa, hurmatli obunachilar. Bu yonimizdan ham зелёный zonasi bor. Скважина, водопровод, gaz, свет, suv hamma joyi o'tgan. Joyimizda eldilar ham ko'rib o'tasiz, навес da o'ralgan, Toshkent fasoni qurilgan joyimiz, balkonlari bor, oynalar akva oynalardan, travertinlar ham yaxshisidan, zo'ridan sepilgan. Joyimizning ichiga kiradigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, bu yerlar ham ko'rib o'tasizlar, naqshlatib namanganlik bolalar chizdirgan ekanlar. Ayrim bir sabablarga joy egasina pul kerakli sababli joyimizni sotsak ekan. Joyimiz o'zi yashaman deb sag'allar, hurmatli obunachilar. Oldimizda прихожка si, прихожка sidan ham yaxshi eshiklar ham qo'yilgan. Ko'rib o'tasizlar, hurmatli obunachilar. Раковина si bor, kafellar urilgan, aynalar qistirilgan, zamonaviy tok sistemalarni aytganlar. Har bir xonasini, har etajini отдельный avtomatdan qo'yganlar. Bu yonimizda котёл i, котёл ham yaxshi котёл lardan, turistik котёл lardan qo'yilgan. Bu yoqda stabilizator ham bor. Hurmatli obunachilar, ko'rib o'tganingizdek. Bu yonimizda kirgandan dalani ko'rib o'tasizlar, remontda aytilgan. Yerimiz hamma jihozi bilan birlar ekan. Bir dona vazi olib ketmaydi, bir ikki dona qoldi. Или televizorni olib ketadi ekan, hurmatli obunachilar. Devorlarni yonlarini po'kaklarni romkalatib aytganlar ekanlar. Потолок larni ko'rib o'tasizlar. Потолок lar ham restoran yaxshisidan chetlarini gipsokardonlar bilan naqshlanib berib so'tgan ekanlar. Mebellari bilan berib o'taman dedi. Холодильник ketadi ekan, холодильник ketadi ekan. Лестница larni ham ko'rib o'tasizlar. Yoldirib, чётко bo'lib taxtalarni aytganlar. Ikkinchi etajini tanishtirib o'tadigan bo'lsam, keyin bu yoqni oddiy o'tamiz. Ikkinchi etajdan boshlab bering, hurmatli obunachilar. Ko'rib o'tganingizdek, bu yonimizda balkoni, hurmatli obunachilar. Ochib bilmadim, to'g'risi. Balkonni ko'rsatib o'taman. Burchakkalar bo'lgan, стойка lar atilgan, dapalar обшивка bo'lgan. Bu yonimizdan bir dalani bor. Свет lar ham minutda ekan, tepasida hech kim yashamaydi ekan, hammasi past yashaydi ekanlar. Shuning uchun bu yerda свет lar yoqmali. Bu yerdan ham verjari bor, mebellari, ustol kursilari, уголок lari, обой lar urilgan moshisidan romkalatib, cho'tkatib, потолок lar ham ishlov berib, figuralar tuzatgan ekanlar, hurmatli obunachilar. Eshiklar ham MDF eshiklardan qo'yganlar ekanlar. Bu yonimizda bir спальный si, спальный si ham keng, 6 ga 4 lik спальный. Bu yer ham naqshlanib berganlar. Свет ham ekan, yon ekan. Ko'rib o'tasizlar, hurmatli obunachilar, обой lar ham zo'rimdan, moshisidan urganlar. Joyimizda xushim gap yo'q, to'g'risi joyimiz yashadan yashagudin joy. Bu joyimiz o'zi sotish niyatim yo'q, o'sha pul kerak deganim uchun sotsakman, bo'lmasa sotish niyati yo'q dedi. Bu yerdan санузел aytib qo'ydilar ekan, санузел ni vannasi narsa yo'q ekan, suvlari chiqib turibdi. Подсос larni qo'yib qo'ydilar ekan, kafellar urilib, plastiklar bo'lgan, pollar ham kafellar urilgan, hurmatli obunachilar. Bu yonimizda yana bir спальный si. Bu спальный 2 3 menimcha, по-моему. Bu yer ham ishlovini berib, gipsokardonlarni urganlar. Qo'shib обой lar ham zo'rimdan, moshisidan urganlar. Birinchi etajimdagi bog'am bor edi. Zo'r edi, bog'am bor birinchi etajimda. Oldindan ham, orqasidan ham bog'i bor ekan. Aziz obunachilar. Bizda bir спальный si bor. Bu спальный si ham keng tushgan, спальный mebellar ham bor ekan. Zo'rimdan, moshisidan qo'yganlar, спальный mebellar ham ulug'larini ko'rib o'tasizlar, zo'r etib, cho'tkatib, ramkalatib yasaganlar ekan спальный ni. Потолок lar ham ishlovlanib berib, figuralar yasagan ekanlar. Pardalar ham bor ekan. Registrlar ham akfa registr, royal registrdan qo'ygan ekanlar, hurmatli obunachilar. Bu yonimizda санузел i. Санузел ham Aristoni bor, unitazi bor, vannasi, hammasi kelgan. Pol otido kafel bostirilgan, dafalari plastik. Hurmatli obunachilar. Bu yonimizda кухня si, кухня sini kuxnya mebeli, вытяжка si, gaz plitasi hammasi kalada ekan. Bu yer ham oboylar urilib, kafellar urilib, chotki bo'lib, mazza bo'lib turibdi, hurmatli obunachilar. G'alla to'shalgan. Bu yerimiz laminat bo'lgan. Bu yoqda bog' ham bor ekan, aziz obunachilar. Bu yerga kart ko'k qo'yib, bu yerga shashlik pishirsanglar ham bo'ladi. Joyimiz yoqqan bo'lsa bir like bosib qo'yasizlar, kamida har kim shunday joylardan nasib etsin, hurmatli obunachilar. Подписаться bosib qo'yinglar. Bundan ham zo'r videolarni chiqarib boramiz, xudo xolasa. Bu yerni narxini keladigan bo'lsak, narxini 850 million so'm deb turibdilar. Kelishtirib, xudo xolasa xo'shroq baholarda aytib beradilar. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Like ayamasizlar, hurmatli obunachilar.